Men bog'bonman, g'uncham dursan. Yuzing shabnam yuvgan makan. Buncha go'zal iforlisan, gulga qiyos gul yuz qizim. Qo'shig'imda aytar so'zim, ona qizim, ona qizim. Tilagim shu, g'am ko'rmagin, ko'zlaringda nam ko'rmayin. Erkan bo'lgin, baxti butun, ona qizim, ona qizim, ey ona qizim. Assalomu alaykum, barchangizga xayrli kunlar. Kunning birinchi tabrigi bo'layapti. Pastaron zamini Zangiboy mahallasi nasib bo'lsa bu yerda kimni tabriklaymiz? Jajji malikamiz, qirolichamiz, farishta qizimizni, ya'niki Joziba singlimizni 1 yoshlari munosabati bilan tabriklaymiz. Musofirdan dadasi, shu yerdan ayasi, barcha yaqinlari, bobo, buvi, ammajonlar, xolajonlar, tog'ajonlar inshaalloh birgalikda tabriklaymiz, xursand qilamiz albatta. Kim bilan? Siz bilan. Xo'p, avvalosi assalomu alaykum barcha aziz onajon, opajon, aka-uka, singiljonlar, ukajonlar hammaga assalomu alaykum. Bugun mana shu fayzli xonadon tabarruk maskanda bir jajji malikamizni tug'ilgan kuni uchun hamma yig'ilgan. O'sha jajji malikamizni davramizga, sahramizga chorlamoqchiman. Joziba singlimiz qanilar? Avvalosi sizlarga ham assalomu alaykum deymiz. Birinchi o'rinda assalomu alaykum Joziba singlimizga, Joziba singlimizni ayasiga, buvisiga, eng yaqin insonlariga assalomu alaykum. Singlim umri uzoq bo'lsin. Bu 1 yoshlari inshaalloh 100 ga ham aylansin. O'sha kunlari endi Allohim xohlasa-da biz ham siz ham ko'raylik, inshaalloh. Yaxshi niyatda. Endi Joziba singlimizni tabriklab bizaga murojaat aylagan insonlar kimligini bilasizmi? Xolisa opa kim? Kim chaqirdi bugun bizani? Dadasi. Qizimiz dadasimi, siz dadangizmi? Bo'ldi, xo'p. Men bo'lmasa aytaman, sizlarni tabriklab bizaga murojaat aylagan insonlar albatta mehribon bo'lgan eng yaqin insonlaringiz, albatta. Eng yaqin insoningiz, sizni umr yo'ldoshingiz, Joziba singlimizni dadajonisi Rossiyadan Jahongir akamiz nomidan tabriklaymiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Borlaringizga shukr. Albatta ayasi sizni nomingizdan ham tabriklaymiz. Xolisa opamiz nomidan ham tabriklab qo'yamiz. Albatta onajonisi Fatima onamiz, bobojonisi Sobir otamiz, akasi bor Sulaymon Shoh ukamiz umri uzoq bo'lsin. Ammajonlari Yulduz opamiz hamda Shohsanam opalarimiz. Albatta xolajonisi Maryam opamiz, tog'ajonisi Husanjon akamiz, qolgan barcha yaqinlar tomonidan ham albatta tabriklaymiz, umri uzoq bo'lsin deganlar bitta qarsi. Endi Joziba singlim umri uzoq bo'lsin. Mana dadasi Jahongir aka bilan gaplashdim. U kishi Rossiyada ekanlar. Men gaplashdim. Aka nima dey bugun inshaalloh borsam desam aytdiki, ukajon deylar, men to'g'risini aytaman. Qizim tug'ilganida men Allohga shukr o'sha yoqda edim. Lekin mana birga kirganni
ko'rish menga nasib qilmadi. Ko'raman telefonda, lekin hayotda yonida turib, o'zim qo'llarimni ko'tarib, erkalab, gerdayib yurish menga nasib qilmadi. Endi musofirdaman, iloji yo'q, ishlash kerak, mehnat qilish kerak, bola chaqani boqish kerak. Mana akamiz aytdilarki, borsiz inshaalloh men nomimdan qizimga eng yaxshi tilaklar ayting. Qizalog'im, jonim, qizim, mening bitta farishtam, umring uzoq bo'lsin dedilar. Ilohim hayotda hech qachon qoqilmagan. Shunday qaraganda ko'zlari quvontiradigan darajada go'zalgina meni qizim bor, Allohga shukrlar bo'lsin. Men qizimni yaxshi ko'raman, bolalarimni, oilamni yaxshi ko'raman. Inshaalloh qizim shunaqangi farishta qiz bo'lginki, kelajakda faqat seni ketingdan rahmatlar eshitay inshaalloh. Ertaga Xudo xohlasa, yaxshi o'qishlarga kirasanmi, hunar o'rganasanmi, farqi yo'q, sen xohlaysan, men qilib beraman dedi. Inshaalloh sizlar uchun yashayapman, sizlar uchun qilaman. Sharoitni sizlar uchun qilib beraman inshaalloh dedilar. Har qanaqa iltimosing yerda qolmaydi. Men inshaalloh dada sifatida hamma iltimosingga bajo keltiraman dedilar. Shunchaki qizalog'im sog' bo'lsang bo'ldi. Umring uzoq bo'lsin. Ertaga inshaalloh jannatga yetaklaydigan muslima, soliha, eng aqlli, dono, bilimli qizlardan biri bo'lib yetishkin. Jonim, qizim meni deydi albatta. Umri uzoq bo'lsin, joziba singlimizni. Shu o'rinda albatta akasi ham sog' bo'lsin. Endi bu akasi endi inshaalloh polvon bo'lamiz. Ertaga ota-onasini boquvchisida bu. Ko'z tegmasin polvongina ekan-a. Umri uzoq bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Okajonimizga ham umrlarga umr tilaymiz. Inshaalloh otasini o'g'li ham Xudo xohlasa kelajakda eng yaxshi yigitlardan biri bo'lib, hech qachon kurragi yerga tegmaydigan, har doim ota-onasini boshida ko'tarib yuradigan yigitlardan biri bo'lsa albatta. Shu o'rinda endi bobosi Sobir aka sizda, umringiz uzoq bo'lsin. Fatima ona siz-a, sog' salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat. Zam sog' bo'ling. To'ylar muborak bo'lsin. Zam mana qarang, vaqtida o'g'lingiz birga kirganingizda ham yurgansiz-da. To'g'rimi o'shamaylar? O'g'lim birga kirdi mana bugun deya faxrlanib. Mana Allohga shukrlar bo'lsin. O'g'lingizning bolalarini mana bugun 1 yoshni ko'ryapsiz. Inshaalloh otajon mana shu shirin qizchamizni bolasini ham 1 yoshligini ko'ring. Yaxshi niyatda Xudo xohlasa inshaalloh, ha? To'ylarni ko'ring, Xudo xohlasa. O'zingiz bosh qosh bo'ling. Albatta, shu o'rinda akamiz ham aytdilar, "Mana dadamga rahmat ayting, ayamga rahmat ayting. Men o'zim chetdaman, meni o'rnimga ham bobo, ham dada bo'lib, har doim kelini, ya'ni meni xotinimni deyaptilar, ahli ayolimni yonida turib, haqiqiy kerak bo'lsa dadasidek o'zini dunyoga keltirgan ota-onasidek bo'lib yurganlar uchun dadam, ayamga rahmat ayting. Har doim meni oilamni qo'llab-quvvatlab turganlari uchun rahmat ayting meni dadam bilan ayamga dedilar. Sog' bo'ling ota, sog' bo'ling onajon, siz ham umringiz uzoq bo'lsin. Endi sovg'alarimiz shu sovg'alar. Shularmi yo yana bormi? Shu ha? Mayli o'tirasiz. Olib keling sovg'ani. Avtomobillar muborak bo'lsin, o'yinchoqlari. İkincisi velosipedçiler albatta mübarek bo'lsin, mübarek bo'lsin. Uchinchisi bu yerda o'yinchoqlar to'plami jam bo'lgan, bir qancha o'yinchoqlar bor ekan albatta, yoshiga yarashadigan ajoyib bo'lgan igrushkalar. Igrushkalar muborak bo'lsin. Gallaga sovg'amiz bo'ladi, tortimiz bor. Yaxshi niyatda nimaiki niyatlari bo'lsa, inshaalloh singilcham bilan birgalikda ayasi o'chirib beradilar. Bu torti ham zo'r, shami ham bir qiyomat ekanda. Olib kelinglar. Yoqib beramiz. Yaxshi niyatda o'chirib berasizlar. Yana bir bora tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Labbay. Jozibani yaxshi ko'rar ekanda, opasimi? Hammasini qizi ekanda, umri uzoq bo'lsin. Olib kelinglar. Niyatlar ijobat bo'lsin.
jajja farishta qizimiz ilohim yuzlarga kirsin. Ey muborak bo'lsin. Bo'ldi. Joziba singlimiz umri uzoq bo'lsin. Bitta malikamizni endi bolada inshaalloh katta bo'lsa xursand bo'ladi. Meni bir yoshimda ham dadam musofirda bo'lsa ham hurmat qilib chaqiribdi deydi, sovg'alar jo'natibdi deydi. Bobo bu meni shunchalik yaxshi ko'rar ekan deydi. Ayam qo'llarida ko'tarib turibdilar deydi, yig'lasam ovutgan deydi inshaalloh. Albatta katta qiz bo'lsa bu jarayonni ko'rib baribir xursand bo'ladi. Bu kunlar ham tarixda albatta umr uzoq bo'lsin. Endi bobosi bitta gapirasiz endi nabirangizga. Assalomu alaykum hurmatli do'stlarimiz, qishloq mahallalarimiz. Hammangizga rahmat sizlar kelganim uchun. Rahmat, salomat bo'ling. Otajonim sog' salomat bo'ling. Bilaman bugun xursandsiz. Xursandchilikdan ko'zdagi yoshlar to'xtamayapti. Mayli ota yig'lang. Nima qilib erkak kishi yig'lasa? Erkak odam emasmi? To'g'risi, erkak odam emasmi? Yig'lash kerak-ku. Ichda dardam ko'rib chiqib ketadi-da. Sog' bo'ling. Onajonim rahmat. Joziba qizim, mana bugun seni 1 yoshingni nishonlayapmiz. 100ga kirgin. Baxtimga omon bo'l. Dadang bilan ayamni xizmatkor bo'lib ishlarim qilib katta qiz bo'lgin. O'qishlarga kir. Nima niyating bo'lsa niyatlaringga yetkin. Rahmat sizga. Kelganlaringiz uchun rahmat sizga. rahmat onajonim, sog' salomat bo'ling, boringizga shukr. Xolajonlar, ammajonlar bormi? Gapiradiganlar. Xolajonlar, ammajon. Bu kishi amma. Yulduz ammasi. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum amaga. Bugun mana jiyanimiz 1 yoshi. Yuzlarga, minglarga kirsin. Ota-onasiga xizmatkor bo'lsin, soliha farzand bo'lsin. Tabriklayman. Umri uzoqqina bo'lsin. Valla, Shohsanam ammasi keling. Yulduz opa sizga rahmat, sog' salomat bo'ling, onajon bo'lsin. Bo'ldimi, gapirmaysizlar boshqa. Xolasi bor deyaptilar bittagina. Keling xolajonlar, keling. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, rahmat kelganlaringiz uchun hammalaringizga. Bugun Joziba qizimiz primadonnamiz deb tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz 1 yoshligi bilan. Ilohim uzoq umr ko'rsin. Hamisha shunaqa chiroyli bo'lib yursin. Onasini, bobosini eng yaxshi ko'rgan nevarasi bo'lsin. Tabriklayman. Sog' bo'ling. Ammacan, kişinin amması. Joziba qizim. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Katta qiz bo'l. Dadangni, ayangni, bobolang baxtiga sog' bo'l. Mahfuz var.
Mahsular. Otam chaqirgan inson kim edi? Hop, bitta mehmonlar kirib olsinlar, mehmonlar kirib olsinlar, bitta qo'shib qo'yib turinglar. Hozir otam aytibdilar, Mahbuba kim? Mahbuba. Ketib qoldilarmi? Shu yerdalarmi? Otasi Nabaka deyaptilar. Nabaka kim? Nabaka. Keling, keling opa, keling. Nabijon aka keling. Keling. Bo'ldi, katta otasi. Keling Nabaka. Nevaramiz tug'ilgan kun ekan, katta qiz bo'lsin, voyaga yetsin, ota-onasiga xizmatkor bo'lsin, yaxshi joylarga kelin bo'lsin. Boshqa nima deyman? To'ppa-to'g'ri. Xo'p, Jahongir kim? Jahongir. Kimgadir so'z berish kerak demadingizmi oya? Javohir. Javohir. Ha, Javohir deyishdilar. Keling, Javohirbek keling. Mayli, xo'p. Otajon, raqs bilan tabriklayman deyaptilar. Xo'p, umrlari sog' bo'lsin. Endi bunday qilamiz, hozir jajji malikamiz Joziba singlimizga ayajonlariga so'z bersak, Xolisa opamizga bitta, bilaman siz ham baribir kelganlarga, qizchamizga va albatta eringizga tilaklaringiz bo'lsa. Assalomu alaykum, uzoqdan kelgan mehmonlar. Dadamizga rahmat, buncha bizdan e'tibor berib, tabrik jo'natdi. Yuzlarimiz o'qishsin, vaqtingizga sog'-salomat bo'lsin. Qizimizni ham tug'ilgan kuningizda tabriklaymiz. Sog' bo'ling, albatta. Rahmat sizga, umringiz uzoq bo'lsin. Albatta, Xolisa opa, ilohim sizdan baxtli bo'ling. Jahongir akam bilan birgalikda. Albatta, Jahongir akamning shu o'rinda yana bir gaplar bor edi. Mana ahli yo'limga ham aytib qo'ying, rahmat, boringga shukr. Yaxshi ham borsam, men sen bilan o'zimni umr yo'limni bog'laganim uchun hech qachon afsus qilmaganman, qilmayman ham. Eng go'zal, eng latofatli, eng mehribon ayolim bor meni, umri uzoq bo'lsin deylar. Yaxshi ko'rishim, baralla aytib qo'ying. Yaxshi ko'raman, boringga shukr deylar. Albatta, umringiz uzoq bo'lsin, ilohim ko'z tegmasin chiroyli vaqtingizga. Albatta, endi ikki og'iz chiroyli tilak bilan men o'zimni davraga yakun yasab bitta rasmga olib raqscha qilsak, maylimi? Zalog'imiz uchun ikki og'iz chiroyli satrlar. Qizim, jonim qizim. Tug'ilding bag'rimiz to'ldi. Yuzimiz ham baxtimiz kuldi. Olam birda charog'im bo'ldi. Jonim qizim, jahonim qizim.
o'z tilingda so'zlab chuldirib, kulgularing bilan kuldirib, g'amlarimiz ortda qoldirib, baxtlar sochding biyronim qizim. Balolardan asrasin egam, ey bugunim, ey mening ertam. Ko'zim nuri, qarog'im erkam. Jonim qizim, jahonim qizim deya albatta umr uzoq bo'lsin. Boriga shukr. Endi Joziba singlimiz bilan kim rasmga tushishni xohlasa kelinglar, rasmga olamiz. Bo'ldi joningiz sog' bo'lsin. Keyin albatta o'yin kulgi qilib to'yga aylantiramiz. Yana bir bora tug'ilgan kunlar albatta muborak bo'lsin.
sahar kılır Şahı sahar kılır Rami dünyalı Asar badar kılır Rami dünyalı Asar badar kılır Maşallah Komitalar Koş koş